buldum buldum, huda biri kelinli buldum. Sizler bilen toyum demen baxtiyor buldum. Buldum buldum, huda biri kelinli buldum. Sizler bilen toyum demen baxtiyor buldum. La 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 la. Malike. Kili bolamdan ey. Bu ila hizga qoqindiq bo'ling. Ko'p yashing, baxtli bo'ling. Ko'p yashing. Xush qaring bolam. Aynan. Onasi. Kelinni oyog'ida o't chaqnab turgani yaxshi de. Hada. To'g'ri aytasadasi. Kelin poshsha? Labboyjon. Bugun tushdan keyin amajonikiga keyin mehmonga boramiz. Sizni challab chaqiribdilar qizim. Xo'p bo'ladi ayjon. Shuning uchun bugungi ishlaringizni shunga qarab rejalashtiring, xo'pmi bolam? Xo'p bo'ladi ayjon. Charchab qolmadingizmi o'zi? Yo'q ayjon, yinaqa deysiz. Aynanib ketdi. Chastan. Baraka toping, baraka toping. Rahmat oyijon. Adajon nonushta tayyorlab qo'ygandim oshxonaga. Kiring, choy nonushta qilib olamiz. Xo'p, bolam. Xo'p, hozir. Yuraqo. Oyijon, mumkinmi? Ha, keling, keling qizim. Oyijon, Alisher aka aytdilar. Oladigan kiyimlarni oyijondan so'rab olgin. Qaysi kiyimlarni kiyasan, qaysi kiyimdan olishing kerak degandilar. Qaysi birlarini oling? Ha, endi qaysini olasiz? Ya, eng yaxshisini olasiz. Eng chiroylisini olasiz deb bolam. Voy, oyijon. Buncha chiroyli bular. Yoqdimi? Qimmat buyumni bo'lsa kerak-ku. Ha, bu Buxoro tillasi bolam. Voy. Bu ammo onalari olgan ekanlar. Men tug'ilganimda ataymoq uchun. Xudo xolisa. Men ham qizni beraylik bo'lsam, meros qoldiraman. Beraman deb bolam. Oyijon, bo'lmasa kimlarimni tayinlab qoling, xo'p? Mayli, mayli. Mayli qarang. Eng yaxshisini, eng chiroylisini oling. Xo'p biladi ayta. Yaxshiroq ko'zga tashlanadigan ko'ylaklaringizdan xo'p biladi. O bergan dvoykalaringizni ham olingmi ayta? Albattada, albatta oling. Xilma-xil bo'lib, chiroyli bo'lib kiyib chiqasiz. Xo'p biladi ayta. Kaso, kaso qarindoshlarimiz keladi. Xo'p biladi ayta. Kelgan bolam? Xo'p biladi. Aynan. Qiling harakatingiz. Ajoyib sizlarda. Nimaga mana 1-2 kun oldin ogohlantirmadinglar? Voy, ajoyib sanda. Voy, endi keldim men hozir. Bir pas kutasizlar endi mana. Xo'p. Xo'p. Xo'p, tezlashaman dedim-ku, xo'p. Malika? Malika? Menga qarab o'ring bolam. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nima ishlar bilan bandsiz bolam? Tushlik tayyorlayotdim oyijon. Yaxshida. Voy, mana dugonalarim qilgan ishini qarang. Bugun gap qo'yishibdi. Ay, chorvoqqa borar ekanmiz, qarang. Mayli oyijon, aylanib kelasiz. Aylanishga aylanaman. Hali tayyorgarligim yo'q-ku mana. Qarashib boraman oyijon. Xo'p, qo'llaringizni yuvib bo'lmasa menga yordamlashasiz, kiyimlarim yig'ishib borasiz, bolam. Xonim qiluvdim oyijon. Yildizmi bolam? Yaxshi. Yo'q. Oldim shekilli, oldim. Endichi qizim, uyda yotib o'tirasiz, maylimi? Qaynotangizga, eringizga vaqtida choy bering. Xo'p bolam, mayli. Yaxshi o'tiringlar qizim. Oshingiz kelganmi? Ha, mana kepti. Ha, yaxshi. Eh, xudoyim.
Sizam oldu, ihtiyat kalın. Hop, havatırlanmayla, hop. İşini aç oğlum. Valaikum assalam. Kim oldu izni? Ha, valam. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi, rahmat. O'z yaxshimisiz? Yaxshi dam oldingizmi? Dam olsam bo'lsin. Charchadim, bolam. Ke, o'zingizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Qanaqa bo'lsizlar? Bo'ldi damla. Yo'l azobi, go'r azobi, charchadim. O sakitlik hamma yosib ketdi o'zi, kullay. Voy, xudo. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Yaxshi. O'tiribsizlarmi? O'zim o'rgilay. Oling, oling qo'limdan oling. Ke, o'tir. Uy, yo'q, o'tirmayman. Rosa charchadim. Mancha ichkariga kirib bir pastgina dam olmasam bo'lmaydi. Shunaqa charchadim, sillam qurib ketdi. Maylimi, xafa bo'lmaysizlar, bolam. Keyin gaplashamiz, xo'pmi? Bo'ldi. Kelin poshsha. O'zim o'rgilay, siz bir shiringina mastava qilib qo'ying, xo'pmi? Bir past dam olib, keyin qornim ochdiki, yeb olasiz, menga bering, mayli, boring. Siz mastavangizni qilib o'ring, bolam, mayli. Tashlaydiganini tashlasam. Tozalab qo'ylaring, bolam. Voy xudoga shukr, uyga ham kelib oldim, ha. O'z uying, o'lan to'shaging. Charchadim, dam olamiz deymiz u. Charchab ketdim, Voy xudoim, voy joyimni sog'indim, Çocuğumdan beri tarolam temizdi. Oy, can oy.
خانه ازی کورین یا باقی قویان درسیز او سماره جنه دو بوله بستم ما ای سم سکر را ای دختب کورین سماره جنه دو بوله بستم ما شو باید گچه بویده نمه یقالگن اغلم گپر نمه یقالگن شو کرده یو مره تلالرم یو گپر خانه تلالرم آنسه سن تلالرین بو نمه قلده اوزن تلالر یترلی یه خمت خلیشی اینه قره آدرسه یخشه اویانه فرزنده بیم گمان ایمان نه ایرده بلسان بشنه ایمان نه ایرده گمان منگه قره آزینه چی خودکن گپ به قلقه ایشتواتی میشمی یپده من ایشتده یوخ دلم یه تاقه بارمی خر نرسه بگیم منگه قره دخته بیا قکه دادم مستگه جان جان آیه اخه بیلشمه ای منگه قره یورین آیه خانه ایزی قدرم یورین یورین آیه جان دخته دل تو منگه قره مالیکه تلمه خاضر قطر بیستن بیردی بو قگه ایشینم یاشلیکه یویمه اگر خاضر من یک قطر بیرمسن کنی اینو کسه تمسنه بلوانیم یکان سنم تاب منه دلم قره اگر اوزینه باس شکه دلم یک ممکنه چیز بلن در آخری دار تابلا قابل Anjelika, ben de hukukunu ahore geçip kaldım. Sıkılma. Kanı da yaşamayın da buydu. Söyleme hiç. Oyum lan kapı bu mu? Oyum uç şuna kalı. Lav yetip yanıp, püf yetip uçerli. Uşa günü şaşırganları da kayırlı koyganları, esten çıkanları anık. Sıkılma. Menga qara. Shu kunlarda uyga hech kim kelmaganmidi? Kichkina to'g'ajon kelgandilar. Adashmasam, tog'ajon kelgandilar, sizga ketish esimdan chiqib qopti. Tog'ammi? Ilyos tog'ajon kelgandilar. Tog'am oy uyida yo'qliklarini bilardilar shekilli. Bilmadim, bilarlarmi, yo'qmi, lekin aytdilarki, buvijon tug'ilgan kunlariga portret qilaman. Oyizlarning uylaridan buvijon rasmlarini olib chiqib bering dedilar. Ikkita rasm olib chiqib berdim. Tanlab oldilar bittasini. Yonlardan hiç qayerga ketmadingmi? Yo'q, faqat choy damlagan oshxonaga kirdim xolos. Choy degan? Hamayr. Sen siqilma. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. O'sha tilla ham topiladi, hammasi yaxshi bo'ladi. İlhoyim topilsin de. Nomim oqlansin de. Yig'laman, jinni bo'l. Thank you.
Assalomu alaykum, onajon, qo'yaksizlar sizlar. Uy sog' bo'lsin. Qani sog' bo'lsin. Zar vaqtimizga sog' bo'lib beraymi? Onajonim, assalomu alaykum. Mehribonim. Sog'laring yaxshi bo'lsin. Qo'llaringiz bilan tabriklayman. Uy sog' bo'lsin. Rahmat, rahmat. Voy, onam, onam. Onam oldilarda o'tiraman. Mayli, mayli, o'tiring, o'tiring. Hozir men sizga sog'ingizni berib olayki. Amin. Sizga onajonim ochib ko'ring, ochib ko'ring onam, oching. Toy tanjoningiz sog' bo'lsin. U ovora bo'lsana bolajonim. Nima qilarding shuncha pulga yutqizib? Ey, ovorasi bor ekan. Ikkala uyli kelishib olganmisizlar? Ukang ham ertalabdan turib olib, onajonim tug'ilgan kuningiz bilan turmagan taqib qo'ydi qara bo'yningizga. Ha, voy, yaxshi, yaxshi. Sizga qancha qilsak kam. Rahmat. Vaqtimizga sog' bo'lib yuring. Aytganingizga, sizlar tanjoningizga sog' bo'lib, vaqtimga hamisha yaxshi bo'lib, xush qarib yuringlar. Topganingizga yaxshi kunlarga, yaxshi to'ylarga buyursin. To'ylardan ortib qolgan uyingizga buyursin. Ilohim, bola-chaqalarni orzu qilasiz. Alloh akbar. Siz bizani baxtimizga sog' bo'ling, onam. Rahmat, bola. Rahmat. Har doim mashlaqa kulib turing, onajonim. Onajonim. O'zim onam. Mehribonim. Assalomu alaykum. Ojon, xush kelibsiz. Ko'rganimdan xursandman. Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsizmi, tuzimsiz? Ojon, yaxshi o'tiribsizmi? Suvda qiynalib qolmayapsizmi? Yaxshi o'tiraman. Mehmonga joy qilib qo'ydik. Yuringlar, opajon. Birga kiramiz. Yuringlar, joy tayyor edi. Mayli, mayli. Bu ukajonimni jah ishlari yaxshi bo'lib ketdimi deyman, a? Ha? Endi hozir tani to'g'risini aytsam, tani ish topganlari yo'q. Ha. Endi ojonni tug'ilgan kunlariga deb arzirli bir sovg'a qilaylik eri xotinda bir yil shu ro'zg'ordan amal taqal qilib orttirib yig'gan edik. Shu yig'ganimizga bugun oyjonga bir hadya olgandik. Ha, oyjon, yoqdimi sizga? Yoqdi, bolam, yoqdi, rahmat. Yaxshi, sabr bering. Yig'ibsizlar-da pullar. Amal edik. Och uyda qattiq ivimas deyishadi. Tovba. Barakasini bersin. Kelin, bu biz juda pul yig'ishga qiynalamiz-da. Ro'zg'or, hali uni ol, hali buni ol. To'g'ri. O'shanga shama qilyapti opangiz. To'g'ri, hozirgi kunda ro'zg'ordan orttirish qiyin bo'lib qoldi. Ha, bu Ilyosjon ko'rinmaydi. Ilyos aka bilan bozorga chiqib ketganlar. Hozir kelib qoladi. Ha. Bu yerda o'tirmaylik, oyjon, yuringlar mehmonxonaga. Oyjon, yuringlar. Joy tayyor. Oyjon kelsin, keyin hamma o'zi bapirji bo'lib borib o'tiramiz. Malika xonam kelsinlar, bir qo'ng'iroq qiling. Ha, kechroqqa keladi. Keladi, keladi, kechroq keladi. Hozir safi kengaydi, xursandmiz. Xush kelsin. Thank you.
Ana, koray olsun ya, dap bole. Ha, tinçliğin yürüme bakır çakır. Oy, mahallenin başından avaz değiştirdi yaptı. Ha, Malike? Tugunların kutarı ol, kakket yapsa. Bana avazımı çıkarken, benim maşı sana uğru hatunayım boladı. Ha? Oycan, öyle bir yapayım. Ben uğru yıkarken ne kadar attım, benim hiç kutamayıp top attım. Ha? Kimsen sen oğru bu mi? Kimsen? Oye, birbirine tuhmet kırın oye. Tilalarınızı oge malikemez. Tuğuşken ukeyiz. İlyas doğum o geldi. Numa? Numalar diyersen? Oye yap yapır gafini. Yeremez. Şu kadının yuvarını olasın ne yeme? Oye, o şekilin toka kilitken kunizi evdası günü. İlyas doğum kegeni kendi. Nimamış? Bu canın resmini portret kırarmış. Ehe? Kolezge kırıp resmini de çıkan ikendi. Uşendi, tırlalar izi oken o can. Vay. Yıklama. Ey. Gitti ya, şirinke yaşamıyor. Şamıyım ama bu işi mümkün olmaz. Öyle hep yapır gafini. Ayı. Bu nasıl? Bu canın tırlalar günleri ki. Tırla zancırge pırlı katta olur. Ama? Katta. Kenay, axir bir yil yig'dik pul dedik ku bola. Ona, shu gaplarga o'zingiz ham ishonyapsizmi? Ammo bo'lsa bordir bolam. Ha, xo'p, mayli ona. Zanjirga bir yil pul yig'ibdilar. Bunga ham ishondik. Dadam shuncha yildan beri ishlasalar ham salonda yangi mashina ola olmaydilar. Tog'amga yo'l bo'lsin. Spark oldular. Uz ko'zlarim bilan ko'rdim oyijon. Nima? Tog'ay. Tog'ay spark oldim. Ha de. Nahot. Nahotki o'g'ri o'z jigarini bossa. Oy. Oyijon. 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 Oyi qo'rqitmang bizani oyi. Oyijonim, nima bo'ldi sizga oyijon? Men sizga keling, hamma suv ichib oling oyijon. Oyijon, ichib oling. Bizani qo'rqitmang. Oyijon. Alisher aka, bilmay tug'mat qilmaydi oqajonga. Oyijon, sizga keldingizmi? Oyijon, o'zingiz yo'q qilib. Bizani qo'rqitmang. Bizam bilmayman. Oyijon. Mani kechiring. Bilib bilmasdim. Sizga tuhmat qilib, iymonimdan ayrildim, ayko bolam. Qo'lingizdan kelsam, mani kechiring, qizim. Bo'ldi endi hadib siqilavermagin. Kasal bo'lib qolasan. Hali bizga kerakasan, bolalaringga kerakasan. Bo'lar ish bo'ldi. Qanaq qilib siqilmayman? Qanaq qilib? Bo'lgan ish qaray. To'g'ri tushunib turibman hammasini. O'sha Buxoro tillalaring, olmoslaring. Esingdami shu uyni yovotganimizda lombardga qo'yib 12000, 13000 dollar olgan edik. Esimda, hammasi esimda. Ishongim kelmaydi. Nahotki. Nahotki mani ukam. Opasini tillalarini o'g'irlab. Tegiga oshini olib minib yursa. Ilyosni 25 yildan beri tanisam. Men buni bunaqa bola deb o'ylamasdim. Yaxshi bola deb o'ylardim. Yo, adasi. Xo'p, shu ish qilibsan. Sal bekitib qilsa bo'ladi-ku. Oshkora qilishini qarang buni. Uyalmasligini qarang. Opasini. O'z jigarini ikkiga tiqib. Tegiga mashina olib kelib yurishini qarang buni. Chidolmayman. Ishongim kelmaydi adasi. Jigarchilikni uzib yuborish juda oson.
Lekin uni tiklash qiyin. Uni o'zing ham bilasan. Bu ishi tegi yetmasdan undan kechib o'tirmagan. Onasi, adasi gap kechishda emas. Gap ko'ngildaku. Ko'ngil. Endi men uni yuziga qarab qarayman. Ukamda ko'ynim qop ketdi. Lekin ishongim kelmaydi. Men endi umra qana qilib bordi keldi qilaman. Xudoy, qiynalib ketdim. Boshqa ilojimiz yo'q. Arqonni uzun tashab qo'y. Pul topiladigan narsa. Sog'liq bo'lsa topilmaydi. Nasi? Bosh ko'zimdan sadaqa degan. Siqilma, bo'ldi. Alo. Assalomu alaykum ajon. Qanaqasiz, tuzumisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Uydagilar yaxshimi? Nima bo'ldi akamning ishlari hal bo'ldimi? Yaxshi xabarlar bormi? Allohga shukr. Yaxshi bo'lganidan. Qo'rqibdi de oyijon. Albatta ko'rgani boraman, oyijon. Ha, xotir olmay. O'zingiz yaxshi bo'lsangiz bo'ldi. Mendan xotir olmay. Xo'p, oyijon, xo'p. Hammaga salom aytib qo'ying. Men sizlarni yaxshi ko'raman, sog'indim. Faqat ko'p gaplasha olmayman. Bo'pti, oyijon. Xo'p. Xo'p. Gulnora? Gulnora? Voy. Uydamisan? Voy opajonim, uydaman. Voy, ishga ketgan opa deb chaqirmaysan. Voy, o'zim o'rgilay opamda. Keling, keling opajon. Ko'rmadim qo'ydan beri. Assalomu alaykum, opajon. Azgina vaqtim bor edi, shularda suddan chiqib kelyotdim. Razlashlaringiz ham yo'q. Yarashadi, o'zingizni keling. Voy opajonim, ey. Rahmat, o'tiring. O'tiring opa, o'tiring. Ha, voy, kiyom uydamilar. Ha, assalomu alaykum, opajon. Qanaqasiz? Sağlarız yaşlı mı? Rahmet. Kanakasın. Uyuz tuzumsuz. Yaşlı geldiniz mi? Kanak, amin. İki yaş bahli tahli olsun. Allah Allah akbar. Bocam yaşlı mı? Haa, bocam yaşlı mı? Yürüp dire, Allah'a şükür. Bocam yaşlı mısınız? Rahmet, rahmet. İşler yaşlı mı? Doylarından, çerçevemezden, çerçeve basadım. Daha kediyle hem de süprak hakta kliyle de bitmişsile. Oysa çakramızda duruyorduk. Haa. Haa, o zaman kemesem sile çakır bu sile. Siz de kelib, opajonim. Mayli, qanaqa qilasiz? Opajon, men ishxonadan chaqirib qolishdi, shunda borib keling. Mayli. Yaxshi o'tiringlar, xo'p? Xo'p, yaxshi borib keling. Ey, opajonim, sog'olibmisiz? Ey, ana. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'p yashang, ko'p yashang. Yaxshi ol qizlar bersin, ilohim. Qo'shalar beshiklar olib ketsin qudalarimiz. Xushvaq bo'ling, xushvaq bo'ling. Bir qo'lingizdan choy ichib ketib kelgandim. Kelin bola, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Yangi xonadonlarga ko'nikib qoldingizmi? Qalay, rahmat, Xudoga shukr. Bir qo'lingizdan shirinligida choy ichib deb keldim. Onajonni chaqirmasa ham. Opajonim, uyaltiravermay, odammi? Olay, opajon. 3 kun oldin Chilonzor sudida oyijoningizni ko'rib qoldim. Thank you.
Pochcha. Nima shovqin? Opa. Opaginam. Opa. Ye, so'yinchi bering, mashina oldim, opa. Mashina oldim. Kevka. Tabriklayman. Lekin bu mashinaning pulini qayerdan olding? A? Tushunmadim, opa. Bu nima deganingiz? Bumi? Bu deganim o'sha o'g'irlagan pullaring qachonlardir o't-butingda teshib chiqadi deb o'ylayman. Opa, qanaqa o'g'irlagan pullar haqida gapiryapsiz? Hali bu ishingdan ham tonmoqchimisan? Opa, qanaqa ish gapiryapsiz? Gulnora, bo'ldi-da endi. Ha deb shu gapni gapiraverasanmi? San bilan kelishdik-ku. Shaytonga hay ber endi, bo'ldi. To'g'ri kelishdik. Lekin buni ko'rmaysizmi? Pochcha. Uyalmasdan mana eshigimgacha mashinani haydab kelibdi-ku. Chidolmayapman. Opa, qanaqa ish gapiryapsiz? Pochcha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanaqa ish gapiryaptilar? Hozir hammasini tushuntirib beraman. Eshitmayman. O'sha kuni bizning uyga kelgan ekansiz. Surat olaman deb, to'g'rimi? Ha. O'sha kuni opangizni tillalari bor, bu sotidagi narsalar yo'qolgan. O'shanga opangiz kimni ko'rsa o'shandan gumon qilib yotibdi, ukajonim. Ye, opa, men hali sizga o'g'ri bo'ldimmi? Ey, olgan bo'lsam suratlaringiz ichidan onamning fotosini oldim xolos. Uyingizga kirganim ham yo'q. Men suratlarning ichidan faqat onam suratini olganman xolos. Kelinizdan so'rang. Xo'p, pullarni olmagan bo'lsa mama mashinani salondan qarz pulga olding. Ha? Menga shuni tushuntirib ber. Nahotki shu ishni qila olding. Opa, gap yo'qda deng. Bir gap aytsam ishonmaysiz. Pochcha? Uch yil avval dars bergan shogirdim, kimyodan dars bergan shogirdim. Xitoyga borib nufuzli ko'rik tanlovida g'olib bo'pti. Yangi dori o'ylab topgan uchun patent topdi. 100 million dollarga ega bo'pti. Bir hafta oldin qo'ng'iroq qilib, bankdan hisob raqam ochishni iltimos qildi. 2 kun o'tib, hisobni 10 ming dollar bilan to'ldirib qo'yibdi. Xursand bo'lib ketdim, pochcha. Shogirdim pullarni mayda-chuydaga ishlatmay, yangi mashina olib mining degandi. O'shanga mashina olgandim, opa. Unga dars berib yurgan paytlarim velosipedda qatnardim. O'shani bilardi-da bechora. Xullas, bu mashina menga sovg'a bo'lgan. Sen nimalar deyapsan o'zi? Opa, to'y qildim, qiz chiqardim, onamga qarayapman. Hammasiga shukr qilyapmiz. Bir kunimiz o'tib turibdi. Bilasiz-ku, haromdan hazar qilishimmi? Pochcha, siz mani yaxshi bilardingiz-ku. Opa, Gulnora opa, siz mani bitta opamsiz. Men sizni uyingizga onamning rasmini olib ketgani kelgandim, xolos. O'shanda ham uyingizga kirmadim. Sizni keliningiz olib chiqib bergan, ishonmasangiz so'rang. Malika! Malika! Qani yur! Yur uyatsiz! Mamando yur! Yur! Ha, hamma aybi jigarimga to'nkab, o'zing oppoq bo'lding, qani yur!
Ko'rsatib qo'yaman senga. Oydan kechiring, oydan kechiring. Ha, hali hamma tillalarimni o'g'irlab. Oyinga olib borib berdingmi, uyatsiz. Opa, ha, tichmaymi? Opa, qo'yini. Onamlarga rahmat keldi, oyijon. Akamga 8 yil qamoq jazosi berishayotgandi. Qarang-a. Onayni boshiga shuncha kun tushibdi. Nimaga bir og'iz aytmading, a? Biz ham qarab turmasdik, yordam bergan bo'lardi o'sha onangga. Tilalarni ko'rdim-da, qayoni shayton bizni kimni olib o'qorib, sotib oydim, onamga berdim. Afsus. Men sizga ishonib yoningizda olib o'tiribman. Shuncha pulni uyga olib boribsiz. Uyingizni so'rashmadim, qattan oldingdi. Albatta so'rashdi. Sherakam bankdan kredit olib berdilar. Aytdim ota-onamga. Ota-onam qarzni to'laymiz, qizim, rahmat dedilar. Oyjon, kechiring. Kechiring, oyjon. Demak, onangni ham san o'sha yolg'on so'zlaringga ishontiribsan-da? Lash-lushlaringni yig'ishtirgin, uddaf bo'l o'yimdan. Yo'qol! Yo'qol o'yimdan. Yolg'onchi o'g'ri. Kechiring, oyjon. Uyatsiz, yolg'on ko'zdoshlaringga qarab turishga toqatim yo'q. Kechiring, oyjon. Iflos yo'qol. Kechiring. Qayda men? Onamga achinganim uchun, akamga dilim ketganim uchun shu ishni qildim. Ha. Sen jigaringga yonibsan u. Lekin meni jigarimdan ayirganingni o'ylamabsan-da, a? Ha, bu yerda seni hisob-kitobing o'tmaydi. A? Yolg'on hisob-kitob qilsan san bu yerda. Uyatsiz, yo'qol. Yolg'on ko'zgoshlaringni ko'rishga toqatim yo'q. Yo'qol, tabbol. Iflos. Yo'qol, yo'qol, nima turibsan, yo'qol. Dabbol. Dabbol dedim senga. Voy! Alisher qatta. Alisher! Kela? Alisher! Va alaykum assalom. Voy, keling, keling. Voy, shirinim mana. Voy, mayli, mayli. Voy, o'zim o'rgili. Voy, muncha asal. Qola qolsin, qola qolsin. Voy, aylanib ketdi, o'zim o'rgili.
bo'l. Dab bo'l dedim senga. Voy! Alisher qatta. Alisher! Kela? Alisher! Qayoqda men? Malika, o'zingizga keldingizmi? Menga nima bo'ldi? Sinim, siz homiladorsiz. Oyjon, ota bo'lar ekanmi? Ay, bola. Kelinim homiladormi? Ha, homiladorlar. Homilasi kichkina bo'lgan sabab o'zlar ham bilmaganlar. Ammo qon tomirlarida o'zgarish bor. Asabiyleşkeniniz için son basınız kurtarılır, yüzden kitkansız. Siz de asabiyleşkeniz için bu var. Adası. Hı? Ki ölüp kesin o şey altınla. Gelinim o gelin.